Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Har bir sport turi o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Yengil atletika yugurishlari, voleybol va tennis musobaqalari, futbol o'yinlari va boshqa sport musobaqalari bizga ularga qo'shimcha e'tibor qaratishimizga arzuvchilik lahzalarini tuhfa etadi. Ularning ba'zilari haqida bugun biz sizlarga aytib beramiz. Demak, assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz Mo'jizaviy dunyo kanali. Superman haqidagi mashhur filmlarni va uning ajoyib qobiliyatlari haqida hammamiz bilsak kerak. Balki aynan shu fantastik qahramon amerikalik yuguruvchi Infinite Tuckerning sevimli qahramoni bo'lsa kerak. Nima uchun bunday qarorga keldi deb o'ylayotgandirsiz? O'zingiz qarang, to'siqlar osha 400 metrga yugurishda atlet uzoq vaqt karvon boshilik qilganda, keyin esa uning hamyurti Robert Grant unga deyarli yetib oldi. Finish chizig'ini birinchi bo'lib bosib o'tishin Tucker maksimal tezlik olishiga to'g'ri keldi. G'alabaga ko'proq ishonch hosil qilish uchun Infinite mana bunday sakrashni amalga oshirdi va buni darhol Supermanning sakrashi deb atashdi. G'alaba uchun nimalar qilmaysan, aniqrog'i oltin medal olish uchun. Agarda Andrew Shaw futbolchi bo'lganda, balki biz u haqida umuman eshitmagan bo'lar edik. Lekin hokkey qoidalari futbolnikidan keskin farq qilganligi sababli Chicago Blackhawks hujumchisi bilan sodir bo'lgan hodisani aytmay ilojimiz yo'q. Stanley Kubogi finalning 2-chi overtime'ida Anaheim Ducks jamoasiga qarshi bahsda tirishqoq hokkeychi raqib darvozasiga noodatiy tarzda gol kiritdi va jamoasi uchun g'alaba golini kiritganini nishonlay boshladi. Lekin shu juda muhim bir qoidani esdan chiqargandi. Hokkeyda shaybani klyushkadan boshqa narsa bilan ataylab darvozaga yo'llab bo'lmaydi. Andrew bu ishni boshi bilan amalga oshirganini hisobga oladigan bo'lsak, hakamlarning darvozani bu tarzda ishqol qilinishini bekor qilgani albatta haqli. Statistikaga ishonadigan bo'lsak, Andrew Roddick erkaklar tennisida eng zarbasi qattiq sportchilardan biri hisoblanadi. Masters musobaqasining o'yinlaridan birida ushbu sportchi yuqorida o'tirgan hakam bilan bir nimalarni bahslashdi. Bundan g'azablanib u uzatmani amalga oshirdi. Shunda topning tezligi 234 km/soatni tashkil etdi. Shu sababli topning o'zi yerga kirib qoldi. Ha, ushbu yigit bilan hazillashish yaxshilik bilan tugamasligi mumkin. Shunga o'xshash hodisa ayollar voleybolida Rossiya va Turkiya o'rtasidagi bahsda sodir bo'ldi. Svetlana Gancherovaning bergan kuchli zarbasidan so'ng top avval uning raqibiga tegib, so'ngra shiftga tiqilib qoldi. Qiziq, uni keyinchalik qanday tushirib olishdi ekan. O'zining dahshatli zarbasiga qaramay, hatto Roberto Carlos ham futbol darvozasini sindira olmagan. Lekin ushbu o'ziga xos natijaga Meksika terma jamoasi a'zosi Marcelino Bernalio erishgan. 1994-yilgi jahon chempionatida Bolgariyaga qarshi kechgan bahsda burchakdan oshirilgan to'pga yarim himoyachi zarba bergan va inersiya sabab o'zi ham darvoza ichiga kirib, darvoza to'rlariga o'ralashib qolgan. Lekin konstruksiya pand berdi. Bernalyuni darvozani ta'mirlashga bo'lgan barcha harakatlari zoya ketdi va uni shundoqqina o'yin vaqtida almashtirishlariga to'g'ri keldi. Ushbu holat tribunadagi tomoshabinlarning yuziga tabassum yugurishiga sabab bo'ldi. Kiming 16-yilgi yozgi olimpiada o'yinlarida Gretsiyalik tayoq bilan sakrovchi Yekaterina amerikalik Sandy Morsga qarshi kechgan dramatik qarama-qarshilikda ustun kelib, oltin medal sohibiga aylangandi. Albatta, yengil atletikachining samimiy xursandchiligini uning tabassumi kabi hamma eslab qoldi. Lekin sport faqatgina g'alabadan iborat emas. Navbatdagi musobaqada Stefaniyada kerakli balandlikni zabt eta olmagan yetmagandek, kamiga uning ustiga o'z tayog'i qulab tushdi. Yekaterina g'alaba qozona olmaganiga jahl qilmadi, buning o'rniga jilmayganicha muxlislarga minnatdorchilik bildirdi. Stol tennisini kichkina deb atashlarga qaramay, bu yerdagi his-hayajon unchalik ham kichik bo'lmaydi. Mana bu sportchilarning qarama-qarshiligiga bir qarang, axir bunaqasini aniq har kuni ham ko'ravermaysiz. O'ng tarafdagi sportchiga esa eslatib qo'yish kerak, o'yin xuddi futboldagidek so'nggi hushtakkacha davom etadi. Ertaroq taslim bo'lish esa yaramaydi. Aql bilan o'ynash va omad borasi esa unda hech qanday muammo yo'q. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.